Salam qadrli qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Amanglar bir hafta yaxshi o'tkazsanglarmi? Bugun biz Olamning yaratilish 33 bobni bir qatim ko'rib o'taylik dedik. Oldi bilan tekst, ya'ni Olamning yaratilish 33 bobni bir qatim o'qib chiqaylik. Yaqub Asavning 400 kishini elib kelayotganligini ko'rib, farzandlarini Liya, Rahila va ikki kichik xotiniga bilib berdi. U ikki kichik xotinni balları bilan birinchi safda, Liyahni balları bilan ikkinchi safda mangdirdi. Ang keynida Rahila bilan Yusufni mangdirdi. Yaqub o'zi ularning oldida mangdi. U akasining oldiga kelganda beshi yerga tekudek 7 qatim egilib ta'zim qildi. Asav uning oldiga yugurib berib, quchoqlab suyib ketdi. Har ikkisi ilishib ko'rishdi. Asav atrofiga qarab, ayollar va bolalarni ko'rib, "Yaningdagi bu kishilar kim bo'ldi?" deb so'radi. Yaqub, "Xudo kamillarga yaxshilik qilib, bu bolalarni taqdim qildi" deb javob berdi. Andin ikki kichik xotini bolalarni boshlab oldiga o'tib, Asavga egilib ta'zim qildi. Keynidan Liya va uning bolalari, oxirida Yusuf bilan Rahila mo oldiga o'tib egilib ta'zim qildi. Asav yana, "Padalarni oldingda mangdirishdiki maqsading nima?" deb so'radi. "Maqsadim yaxshi bo'lib qolayli deb avatgan sovg'itimdir" dedi Yaqub. Biroq Asav, "Ukam, mening 9 metal, bu narsalar o'zingda qolsin" dedi. "Yo'q, mening yuzimni qilsang, sovg'itimni qabul qilg'aysan. Sen meni xushallik bilan qarshi olding. Didoringni ko'rganimda Xudoning didorini ko'rgandek bo'ldim. Mening senga elib kelgan sovg'itimni qabul qilg'aysan. Xudo menga mehribonlik qilib kelmoqda. U menga ehtiyojli bo'lganlarimning hammasini beg'ishladi" dedi Yaqub. Yaqub Asavdan sovg'itini qabul qilishni qayta talab qilg'achqa, oxiri Asav noilash qabul qildi. "Amisi mangayli, men sen bilan birga mangay" dedi Asav. Biroq Yaqub, "Sen bilasan, bolalarim yo'l azobidan bek ojizlab ketdi. Bu mo'zay qo'zlar tehi sutdan ayrilmagan. Shunlashqa ulardan xabar olishim kerak. Agar yana bir kunlar mangdan bo'lsak, hamma kala qo'ylar halok bo'ladi. Sen oldimizda mengib tur. Kala, qo'y va bolalar qanchalik mang'anlasa, men shunchalik mengib sen bilan sayrda ko'rishay" deb javob qaytardi. "Undaq bo'lsa, men odamlarimdan bir nechini sana yordamga qoldirib ketay" dedi Asav. Lekin Yaqub, "Uning hojati yo'q. Ikkimizning yaxshi bo'lib qolgani kifoya" deb javob qaytardi. Shuning bilan Asav shu kunlar yo'lga chiqib, sayrga qaytdi. Yaqub bo'lsa Sukut yesiga berib, u yerda o'ziga uy mollariga lapas soldi. Shunga u yerning ismi Sukut, ma'nosi lapas deb ataldi. Yaqub Paddan Aramdan Qanan rayonidagi Shekem shahriga amon-eson qaytib kelib, shahar atrofidagi tuzanlikka chidirlarni tikdi. U bu yerni Hamorning o'g'illaridan 100 kumush tangaga sotib oldi. Shekem Hamorning o'g'illarining biri edi. U bu yerda qurbonlik supasi yasab, uningga Al-Alohi Isroil, ma'nosi Isroil ibodat qilgan Xudo deb nom qo'ydi. Xo'sh qarindoshlar, mazmunni bir qatim ko'rib o'tsak, biz oldingi mazmunimizda, ya'ni 32 bob, ya'ni Yaqubning Asav bilan ko'rishdan burungi Yaqubning nimasini ko'rgandik, ya'ni o'zining xabarchilarini va sovg'a salomni Yaqub Asavga yevatgandan keyin uning xabarchilari kelib, "Akangiz 400 kishi boshlab yo'lga chiqdi, sizni ko'rish kerak" degandan keyin Yaqub shu 400 kishining yo'lga chiqqanligini anglab, onun da paydo bo'lgan shu qadar cho'ng qo'rqinish, hayot tahdidi his qilish darajada shu qadar cho'ng bir qo'rqinishga tushgan, sarosimaga tushgan bir holatni ko'rgan edi. Buning bunchalik cho'ng bir qo'rqinish, sarosimani yana nimadan ko'ra olamiz desak, uning Xudo bilan chelishgan mazmuni, ya'ni biz nima dedik, Xudoning oldida shu qadar o'tinishi, shu qadar yalvorish bilan Xudoning oldida, ya'ni Xudoning oldida qilgan shunaqaligi iltijolari, ya'ni çeliş degan gapni biz iltijo, intizorlik, o'tinish, yalvurish degan so'zlar bilan birga sifatlab ko'rib o'tgan edik. Xudoning oldida shu qadar iltijosi bilan, jon ahli bilan, butun kuchi bilan Xudo bilan birga, Xudo bilan ko'rishib chelish mazmunidan, ya'ni men akam Asavning qulidan qutqizib olg'aysan degan maqsad bilan Xudo bilan shu qadar jon tikib ko'rishgan bir mazmunni ko'rgan edik emasmi? Shunga o'xshash Yaqubda shu qadar jon tahdidi, ya'ni Asav akasi Asavdan, ya'ni demismi yo'lga chiqqan vaqtida akasi Asavning uni o'ldirib etish xiyoli borligini onasi Ribaqa Yaqubga deb Yaqubni yo'lga solgan emasmi? Shuningga o'xshash Yaqub
yani shundaq asavdan shu qadar cho'ng bir tahdid his qilgan, qo'rqinish his qilgan shundaq bir sharoitda, ya'ni Xudoning oldida shundaq bir butun kuchi bilan yalvorib, o'tinib, duo qilib, oxiri Xudo uningga baxt ato qilib, ya'ni uning baxt ato qilib, uning ismini Isroilga o'zgartdi. Andan keyin ketgandan keyin Yaqub u yerda ya'ni Xudoning yuzi final deb o joyni shunday atgan mazmunlarni biz qisqacha ko'rib o'tgan. Endi bugungi mazmunda ana shu Yaqub o'zi uchun tahdid, qo'rqinish, hayotiga bo'lgan bir tahdid shuni his qilgan aksi Aso bilan ko'rishgan mazmunni ko'rib o'tadigan mazmun. Endi bu 33-bob biz boshdan qaraydigan bo'lsak, ya'ni Yaqubga dastlabda kelgan bu xabar, ya'ni 400 kishini elib akınız yo'lga chiqdi degandagi shu xabar bilan boshlandi yana. Ya'ni Yaqub Asoning 400 kishini elib kelayotganligini ko'rib deb 33-bob 1-oyat shuna deydi. Endi buni biz İbranicha, ya'ni asli til bilan o'qigan vaqtimizda Yaqub ko'zini ko'tarib 400 kishini ko'rayotganligini ko'rib degan o'xshash, ya'ni Yaqub ko'zini ko'tarib ko'rdi degan o'xshash mazmun, ya'ni Yaqub ko'rdi, Yaqub ko'zini ko'tarib ko'rdi degan o'xshash ashunaq bir ifoda bilan ifodalaydi. Endi bu nima uchun biz endi bu asli til bilan bir qatim naqib o'tmizgan vaqtimizda Yaqubning bu ko'rgani, ya'ni biz avvalmi dedik anglagan emasmi? 400 kishi kelayotganligini elib Asoning kelayotganligini anglagan. Endi darvaqa ko'zining oldida dal shu 400 kishidan boshlab kelayotgan Asoning beshini ko'tarib, ya'ni ko'zini ko'tarib yiroqdan shu 400 kishi bilan kelayotgan shu Asoni ko'rganligiga oid mazmunni bu yerda ta'kidlayotdi. Ya'ni Yaqubning ko'rgani bo'lsa 400 kishidan boshlab kelayotgan Aso, 400 kishini elib kelayotgan Aso. Shuni ko'rgandan keyin ko'z oldidagi shu tushishlarni ko'rgandan keyin Yaqubning qilgan ishi nima desa, bo'lishi, ya'ni farzandlarini xotinlarga bo'lib, bularni ham 3 sabga bo'ldi emasmi? Oldida bo'lsa 2 kichik xotini Zilp Liyah bilan Rahilaning dedigidan bo'lgan 2 kichik xotini va bolalarni oldingi sabda qilib, uning orqadan bo'lsa, ya'ni Liyah bilan 2-chi sabda mang'izib, undan keyin eng oxirsida o'zi yaxshi ko'rgan ayoli Rahila va Yusufni ankaynidagi radki qilib mang'izganni. Shundoq, ya'ni Yaqub Asoni va 400 kishisini elib kelayotgan shu Asoni ko'rgandan keyin qilgan ishi nima desa, buning farzandlarining oilasini bo'lishi. Buning bo'lishidagi maqsadini biz oldingi bobda ko'rgan edik. Ya'ni u mollarini bilib, bolalarni bilib, o'z yog'iz qilib degan mazmunlarda biz uning qo'rqinishdan chiqqan, ya'ni o'ltirib etishidan, Asoning bularni o'ltirib etishini, ya'ni bir sapni o'ltirib etsa, keyingi bir sap, ya'ni oldingi sapdagilarni o'ltirib etsa, keyingi sapdagilar o'smi qechib qutularmikin deb shuna bo'lgan mazmunni biz oldingi qitimdagi mazmunda ko'rib o'tgan 32-bobda. Shunga o'xshash bu Yaqubning texcha qo'rqinchi borligini biz yana ko'ra olamiz. Ya'ni ko'zning oldida ko'rgini Asoning 400 kishilik nimasi bilan, odamlar bilan o'zini kelayotganligini ko'rib, yana buning qilgani farzandlarini shunday 2-3 sabga bo'lib manganligiga oid bir mazmun var bu yerda. Endi biz bu ko'rib degan bu fe'lni shunday uzun ta'kidlayapmiz, izchil ta'kidlayapmiz. Chunki bu ko'rib degan so'z biz qayta takrorlasak ham kunda buni har kun aytganda turib biz o'zimizni tekshirib, mush ko'rish degan fe'l orqali o'zimiz Xudoning so'zi oldida o'zimizni tekshirishimizga to'g'ri kelilish kegidek holatdagi bir shu qadar muhim bir so'z desak ham bo'ladi. Bu ko'rib fe'li degan, bu ko'rib fe'li bo'lsa ham odamning ko'zi nazari shu, ya'ni biz tilimiz yana bu ko'rib degan, ya'ni ko'zni qalb bilan bir tutash qilib bog'langan so'zlar ko'p. Ya'ni ko'z qalbga, o'y fikrga ta'sir qiladigan birinchi omil deb turib, ya'ni bizning so'zimizmi qarash, nuqtai nazar degan so'zlar bilan birlashib ko'z qarash, nuqtai nazari degan o'sha shularni biz, ya'ni ko'z qarash, bu nuqtai nazar deganlar sizning o'y fikringiz, sizning xiyollaringiz, sizning shu bir masalaga, shu bir ishga tutgan pozitsiyangiz, qarashingiz, sizning tarifiniz degan narsalarni ta'riflaydigan narsa shu ko'z qarash, nuqtai nazar bo'lib, shu nazar tashlash degan o'sha shu ko'rish degan bilan bevosita bog'lanadigan so'zlar. Shunga o'xshash ko'z degan
bu ko'z ko'rish degan narsa bu ko'z o'y fikr shuni hali bizning qalbimizdagi mavjudligimizni ya'ni qalbimizda nimalar bor qalbimizda nimalar saqlanadi degan narsalarni shu ko'zimiz bilan bir bevosita tutishadigan bir narsa bo'lg'achqa biz kunda bizning ko'rayotganimiz nima bizning muhim ko'rganimiz nima bizning ko'zimizdagi ya'ni bizning ko'zimizdagi eng muhim deb qaralgan bizning ko'z tikkinimiz ko'zda tutqunimiz bir narsalarni o'ylashdagi bir narsalarni bir ishlar qilishimizdagi ko'z tutqunimiz nima ba'zi o'zing manfaatini ko'z tutib qildi ba'zilar bo'lsa millatning manfaatini tutib ko'z tiqildi ba'zilar bo'lsa xudoning shon sharafi uchun deb turib hemen tashlab turib qilgan ishlar bor degan o'xshash masalan kelsak shunga o'xshash endi bu ko'rib ko'z qarash degan narsalar bevosita bog'lanadigan narsalar shuning uchun bizning ko'zimiz bilan ko'rganimiz bu bizning qalbimizda bizning qalbimizga bo'lib bizning qalbimizdagi narsalarimiz o'y fikrlarimiz bizning harakatimizga bizning hayotimizda bizning shu nimamiz ifodalanadigan narsalar hisoblanadi shuni o'xshash buni ham yangi ahdida rabaysam deydi ya'ni ko'z tanning chirig'i ko'zinglar nerda bo'lsa qalbinglar shu yerda bo'ldi ya'ni ichki xo'jayinga tan xizmat qiladigan odam yo'q degan o'xshash mazmunlarda shu ko'z tanning chirig'i ko'zinglar nerda bo'lsa qalbinglar shu joyda bo'ldi deb ko'z bilan qalbni birlashtirib ya'ni ko'z bilan qalbning munosabati haqida so'zlagan mazmunlar bor ham biz bu yerda rabaysaning hamda ko'z bilan gunohni ham munosabatlash ya'ni birlashtirib so'zlagan ta'limlarim bor masalan Yohanna bayon qilgan 9-bob 41-oyatda ya'ni ruhiy qarg'uliq degan vaqtida ko'r bo'lgan bo'lsanglar gunohkor bo'lmagan bo'ladinglar deb Hazrat Iso ya'ni sizlar hozir ko'ryapmiz deganliklar uchun gunohkorsizlar deb ya'ni Hazrat Isoning ko'z oldida Hazrat Iso tursimu ya'ni ko'z oldida Xudoning nurg'un qilayotgan ishlari aniq tursimu shuni tushunamay bu aksicha ular ko'zi ko'rib turgan bo'lsa-mu ruhiy qarg'u holatda shu ruhiy qarg'uliq shunday bir holatda Xudoning so'zlarini qilayotgan ishlarini tunimagan ularning tunimay turib aksicha Xudoning odamlarini Xudoning shu yaratgan ish odamlarini va Xudoning qilayotgan ishlariga to'salg'i bo'lib ularning Xudoning odamlarini aksicha chetga qilib Xudoning odamlarini tanqidlab Xudoning odamlariga o'shmanlik qilib qolganligi uchun Hazrat Iso sizlar ko'ryapmiz deganlar uchun gunohkorsizlar gunoh qilyapsizlar gunohkorsizlar degan o'xshash ko'z bilan gunohni munosabatlarni bog'lashtirib shuna bir tushuntirgan masalalar bor ham bular deyishki maqsad nima degan o'xshash abayim bizga o'xshash bizning ko'rayotganimiz bizning ko'rganimiz bizning nazar tashlag'inimiz bizning qalbimizga ya'ni bizning o'y fikrlarimizga ta'sir qildi va bizning harakatimizga chiqadi ko'rganimiz bizning o'y fikrlarimizga ta'sir qildi masalan buni pandinasiyatlar qarsaqmi so'zimni angla ko'ngil qo'yg'in har vaqt pandinasiyat oldi ey o'g'lim sen mening so'zlarimga quloq solg'in ko'ngil qo'yib anglag'in degan o'xshash avval angla deydi shu vaqtda jismoniy jihatga bizning jismoniy tandagi ko'rish ta'm har xil sezgularimiz bor emasmi shunga o'xshash bu sezgular odam ta'sir qilgan o'xshash ham bu yerda har vaqt pandinasiyatlar o'qisanglar ey o'g'lim sen mening so'zlarimga ko'ngil qo'yib anglag'in ko'ngil qo'yib tinishg'in ko'ngil qo'yg'in degan o'xshash angla deb turib avval angla degan bo'lsa bu anglash orqali biz Xudoning so'zini anglash orqali biz Xudoning so'zini tunuydiganligimizni birinchilardan qilish shuning uchun ham bu yerda anglashdimi shu biz doim Xudoning so'zini ko'proq anglab turishimiz shunday anglash orqali Xudoning so'zini texnik yaxshi tushunish anglash ya'ni tushunish tunib yetish fursatlari erishadiganligimizga oid so'zlar bor ham yangi aytib qarsanglarmi anglash orqali xush xabarni ya'ni kishilarning xush xabarini anglash orqali xush xabarni tunuydiganligi ya'ni erishadiganligiga oid mazmun bo'lib shu xush xabarni taqat qiluvchilarning qadamlari naqadar muborak degan so'zlar bor shunga o'xshash hamda shu pandinasiyatni birinchilab anglash bo'lsa ikkinchilab yana ularni ko'zingda tutqin yuragingning qidida qadrlab saqlag'in deb turib 5-bobda bo'libmi alayda ta'kidlaydi pandinasiyatlar 5-bobda shuning ularni ko'zingda tutqin ya'ni so'zlarimni mening barliq deganlarimni ko'zingda tutqin deb turib ya'ni ko'zing shu so'zlarda bo'lsin barliq ko'z qarashing shu so'zlar ustiga qo'yilsin barliq o'lchiming shu so'zlar haqiqat ustiga qo'yilsin deganlarim ustiga qo'yilsin barliq ko'zingning barliq o'lchimini barliq nuqtai nazaringni barliq qarashingni o'y fikrlaring hammasini shu so'z ustiga qo'yg'in deganni ta'kidlash ustida ularni ko'zingda tutqin deb turib yana yuragingning qetida qadrlab saqlag'in deb turib shu ko'zingni o'shalarning hammasi yuragingning qetida
Yani ko'zingni tutgan narsa o'y fikrlaring hamda shu yuragining qaytida saqlig'ini qadrlab saqlig'ini deb turib shu qadar ta'kidlagan mazmunlar bor. Ham shundan yana shu panni eslatlab 5-chi bobda ko'zingni oldiga tuz tikkin, nazaringni to'g'ri tashla, qadamlaringni o'ylab bosqin degan o'xshash Abiyan biz deb o'tganga o'xshash bu ko'zimizga ko'rgan narsamiz bizning o'y fikrimizga ta'sir qildi va u bizning hayotimizda ifodalanib chiqadi. Bizning hayotimiz ifodalab chiqqan nima desa, bizning hayotlik yo'limizda, bosgan qadamlarimizda, har bir tutgan yo'llarimizda shu ifodalab chiqadigan narsa, shu nima desa, ko'z bilan ko'rgan narsamiz o'y fikrimizda ishlab tavlab chiqarib, uni hayotimizda ishlab mevalari hayotimizga chiqadiganligiga oid mazmunlarni ham shunday deydi. Shuning uchun ko'zingni oldinga tuz tikkin, nazaringni to'g'ri tashla degan o'xshash narsalar, nazar doiri bo'lsin, ko'z bo'lsin, oldiga tuz tikkin degan narsalar hammasi shu so'zga, Xudoning so'ziga shu nimalarga bog'lab bo'lgan shu bevosita munosabat bo'lgan so'zlashganligini biz ko'rib degan so'z orqali ko'ra olamiz. Shunga o'xshash Yaqubning bir yerga ko'rgani bo'lsa, nima bo'ldi? Asov va 400 kishi. Shunga Yaqubning ko'rgani Asov va 400 kishi bo'lganligi uchun u dastlab keyin 32-bobda ta'kidlab o'tgan shu qo'rquvchi, shu hayotiga bo'lgan tahdid his qilganligi uchun 32-bobdagi shu qarashi, o'y fikri o'zgarmay turib buni ya'ni xotin bolalariga farzandlarini bo'lib 3 sabga bo'lib manganligini biz bu yerda ko'ra olamiz. Ham shundaqla bu yerda ko'rib buni bo'lib bergan deganlar orqali garchi bu Əsavdan qutquzilish uchun Xudo bilan shu qadar yolurib duo qilgan bo'lsa-mu, Xudo uning baxt ato qilib, hatto uning ismini Isroilga o'zgartirib, Xudo uningga hamroh bo'lib, hatto farishtalar bilan dastlab ko'rishganimiz farishtalar bilan boshlagan emas, 32-bob 5-ni. Shunday bo'lsa-mu, lekin bu Asavning Yaqubning qalbidagi bu Asavga bo'lgan aksi Asavga bo'lgan qo'rqinishining texnicha bosh ekanligi boshqa shu 400 kishini ko'riblam shunday xalqi Xudoning bergan tasallilari, Xudoning bergan ataqan baxtlari unutilib ketgan o'xshaydi. Shunga bu xudolarni bilib qilgan shu harakatini ko'ra olamiz. Andan keyin Yaqubning ikkinchi qilgan ishi nima desa, ya'ni Asavning oldiga borguncha 7 qatim 5 yerga ta'zim qilishi. Bizim kitapda Yaqub o'z ularning oldiga, ya'ni u aksining oldiga kelganda 5 yerga 7 qatimni egilib ta'zim qildi. Ya'ni aksining oldiga kelganda deydi. Lekin İbranicha o'qsanglar, ya'ni Asavning oldiga borguncha, toki ko'rib toki Asavning oldiga borgunchalik shunday boshlarni yaytakda shunday ta'zim qilgan bir mazmun ko'rinishini ko'ra olamiz. Ham bu shu ko'rinishlarda, shu oxiridagi dialoglarni o'qish jarayonlarida biz nimani ko'z oldimizga keltiramiz desak, podshohlarning kinolari bor, bir yurtning elchilari, bir yurtning podshoh, ya'ni elchilari, ya'ni boshqa yurtga, bir elning elchisi boshqa elning, ya'ni bir podshohlikning elchilari boshqa bir podshohlikqa elchi etib, ya'ni tinch kelishim bo'lsin yoki bo'lmasa so'g'ish alamay etganlarda bo'lsin, aşağılıqı shunday bir ko'rinishlar bor, shunga o'xshash Yaqub Asavning oldida ya'ni shundaq shu qadar ehtiyot bilan muomala qilgan ko'ra olamiz. Yerga ketdagidek ta'zim qilib degan o'xshash. Andan keyin Asavning degan so'zlarga kamillari degan gap, qullari, bizning kitobda kamillari deb javob bergan Yaqub, lekin o'shada qullari, Xudo qullariga yaxshilik qilib bu bolalarni ta'zim qildi deb turib, Asavni so'raydimiz, atrofga qarab, ayollar bolalarni ko'rib, yanındagi bu kishi kim bo'ldi deb so'raganda Yaqub shu Xudo, ya'ni qullariga yaxshilik qilib, iltifot qilib, ato qilgan bolalari deb Yaqub shunday javob qaytardi. Ya'ni Asavning oldida shu qadar qo'rqinishi bor bo'lsa-mu, lekin keyin Asavga shunaqa o'zini tuvan tutib, o'zini ehtiyot bilan muomala qilgan shunaqa bir nimalarni ko'ra olamiz. Endi qaraymiz, Asavmi alayda ko'zimizga yana diqqatimizni tortadi Asavning qilganimi. Ya'ni Yaqubning oldiga yugurib berib, quchoqlab suyib ketadi emasmi? Quchoqlab Yaqubning, ya'ni Asav Yaqubning oldiga yugurib berib, quchoqlab suyib ketadi. Ham shunlar eslashib yig'ilishib ketadi emasmi? Biz o'ylab baxsak, Yaqub bilan Asav ko'rishmaganlar 20 yil bo'ldi. Ya'ni Yaqub chiqib ketgan vaqtida tehi yosh kudak, ya'ni endi yoshlik, ya'ni o'smir va yoshlik, o'smirlik vaqti desak, bizning hozirgi nimamiz uchun aytgan vaqtimizda o'smirlik vaqti bo'lsa, hozir bo'lsa, Yaqub bo'lsa, ya'ni 20 yil. Shu vaqtda o'smirlik vaqtida hozir bo'lsa, nima deymiz, cho'ng bo'lib, yuzlariga qo'rq tushib, japaning barliq japa mushaqqatlik
kunlarning nimasi sifatida yuzlariga qoldi emasmi, yuzlarida. Shuning o'xshash shundoq bir ko'z oldida ko'rgan bo'lsa, shundoq bir inisida. Biz hozir o'ylab bo'lsak, ba'zilarga balkim xeyli uzun bo'lgan vatandan chiqqali degan o'xshash. Bizim men o'ylasam, men hozir 10 necha yil, 15 yil, 14-15 yil o'qibdi. Bizim yurtdan, elimizdan chiqqali. Aşağışı bizim o'ylab baksak, bizning ana shu bizning yoshlik vaqtlarimiz va bizning maktabdagi bizning shu o'smirlik vaqtlarimizdagi saboqdoshlarimiz bo'lsin, birga o'ynab yurgan do'stlarimiz bo'lsin, ularni biz 20 yil ko'may, do'stlarimiz bo'lsin, mayli qarindoshlarimiz bo'lsin, 20 yil ko'may u davrlarda hozirgidek to'g'ri, ya'ni internet, telefon degan narsalar yo'q degan o'xshash. Hech qanday bir o'liktirgini, bir izdirgini olmaydigan shunaqa bir vaqtlar. Şunun o'xshash biz 20 yil ko'rmagan shu vaqtdagi do'stlarimiz bo'lsak, biz ko'rishsak qanday ko'rishimiz, seg'inish, har xil bir murakkab bo'lgan bir es tuyg'ularimiz bilan ko'rishimiz. Albatta o'zimizning tuqqanlarimiz, qarindoshlarimiz bo'lsin, ota-onalarimiz bo'lsin, o'zimizning qarindoshlarimiz bilan ko'rishgan vaqtlarimizda bizim albatta ko'rishib, eslashib, seg'inishdan, hijrondan qilib qolgan shunday ko'z yoshlarimiz, xo'shalligimiz bilan hijron, azoblarimiz 20 yildagi bizning beshimizdan o'tgan barliq azob oqibatlar, bizning ko'rganlarimiz, hayot tajribalarimiz, hayotdagi ochiq saboqlar bo'lsin, har xil hayotdagi barliq narsalar mujassamlanib bir murakkab bir his tuyg'u bilan ko'rishgan vaqtimizda qarindoshlarimiz bilan shu qadar didor ko'rishgan vaqtimizda bir murakkab bir his tuyg'uni bizim shularning ko'rishgan nimasi orqali biz his qila olamiz. Ana shunday vaqtlar Asa bo'lsa Yaqubning inisini ko'rgan vaqtida quchoqlab ko'rib, suyib, yig'ilishib ketib, ananiki yanındagi bu kishilar kim deb turib Yaqubning yendiki albatta Yaqub uydan chiqqan vaqtida Yag'uz o'smirlayotdi, Yag'uz chiqib ketgan inisi atrofida kelgan vaqtida bo'lsa nurg'un atrofida nurg'un o'zining balchaqlari bo'lsin, malvaralari bo'lsin, nurg'un cho'ng'ilib keldi emasmi? Jiq bir to'p bo'lib shunga yanındaki bu kishilar kim deb so'ragan vaqtida anandikin padalarni, ya'ni oldingi bobda deganimiz, oldingi xabarchilar bilan padalar bilan oldin mang'izib degan o'xshash. Padalarni oldinda mang'dirishga maqsading nima deb bizning kitobda bunday tarjima qilgan bilan Asa mushat so'rgan nima desa, men bilan ko'rishgan chidiringdikilar kimlar? Ya'ni chidiringdikilar kimlar degan sening barliq tavaliking. Ya'ni sana tava bo'lgan bular kimlar? Sening chidiringdikilar deb sana tava bo'lgan, sana mansub bo'lgan bu narsalar, bular kimlar degan shuna savollarni so'raydi emasmi? Shuna bu Asoning Yaqubni ko'rishganda shu qadarlik mehr bilan, seg'inishi bilan, muloyimlik bilan shuna bir qalbining hissiyotini, tuyg'usini biz bu yerda ko'rib olamiz. Ya'ni shundaq hamda hamshada Yaqubning bergan shu so'g' salomlar oldidimi deydi, Asonim deydi, ukam mening to'qqizim tal bu narsalar o'zingda qolsin deb turib, hatto Yaqubning bergan so'g' salomlarini men qilmasdan Aso bo'lsa inisi bilan didor ko'rishganligidan memnuniyat, xo'shallik, shu qadar his qilgan bir tuyg'ularni biz bu orqali ko'ra olamiz. Endi mishada Yaqubning bir degan so'zi endi mishada so'g' salom bergan vaqtida mishadamda yana bir kichik bir mazmun bor, ko'rib etsak, ya'ni 10-oyatda yo'q, mening yuzimni qilsang so'g'atimni qabul qilgaysan deb Yaqub ya'ni Asoga, yana akasiga shu so'g'atlarni qabul qilish haqida aytgan vaqtida, ya'ni xo'shallik bilan qarshi olding deb Yaqubning o'zi izchil asirgani aksidan shu qadar qo'rqib, tahdid his qilib, shu qadar qilgan qalbi bo'g'ashga deydi-da, sen meni xo'shallik bilan qarshi olding. Didoringni ko'rganimda Xudoning didorini ko'rgandek bo'ldim. Endi yuzingni ko'rganimda Xudoning yuzini ko'rgandek bo'ldim degan bir mazmuni bor. Biz mushu yerda biz nima naslab o'talaymiz desak, oldingi babda, ya'ni 32-bob 30-oyatda Yaqub dazi meni akam Asodin qutqizib olgin deb turib, shunda va baxtman baxta taqamni sen qo'yib etmayman deb Xudoga duo qilgan mazmunda akamdan meni qutqizgan degan. Ham Xudo bilan shu qadar butun kuchi bilan chelishganida Yaqub chelishib oxir Xudodan baxt va'dasini elib Isroil deb ismini o'zgartgandan keyin u yana nima deb atagan final, ya'ni Xudoning yuzi deb atagan emasmi? Ya'ni men Xudo bilan yuzmish ko'rishgan bo'lsam, jinim sog' qoldi deb turib, ya'ni Xudo bilan ko'rishgan bo'lsam, jinim sog' qoldi deb turib. Bu yerning ismini final deb Xudoning yuzi deb atadi emasmi? Shuning o'xshash
Müşədə şu məzmunni bizə əslidir bu yerdə. Yəni Yaqub aksi bilan, yəni aksidən can təhdid his qilgan. Özünü öldürüb etishdən qorqqan Yaqub. Aşundan bir can təhdid his qilgan, aksi Əsa bilan görüşkən vaxtda aksi xoşallıq bilan qarşı alğanlıqdan Əsanın yüzünü görgəndə Xudanın yüzünü görgəndək his qildim deb turub müşədə finalini Xuda bilan çelişkandək, yəni Xuda bilan yüzmüş görüşkən bolsammı mən canım sağ qaldı degan o'sha şu nimisini bir yerdə ideyasini bir yerdə əks etdirir. Yəni akam bilan xoşallıq bilan görüşdüm, akam bilan görüşüb akamның yüzün görgəndə әні şu Xuda bilan çelişib sağ qalğan mən, yəni Xudanın yüzün görgəngə o'xşar şundaq bir Xudanın yüzün görgəndək boldım deb turib şu ideyasini bir yerdə əks etdirətganlığın, yəni şu vaqtki nimasiga o'xshash bir yerdə davatganlığını görəlim. Yəni didarını görgənimdə Xudanın didarını görgəndək boldim. Yəni Əsani görgəndə, yəni Xudanın yüzünü, Əsanın yüzünü görgəndə Xudanın yüzünü. Yəni bu yerdə şu qədər yəni bu təhdid his qilgan, shu qadar qo'rqinch his qilgan Yaqub aksicha Xudoning muloyim, mehr muhabbatlik, mehr shafqatlik, rahmatlik, shu qadar bizni bag'riga bosadigan, shu qadar Xudoni ko'rgandek, Xudo bilan didor ko'rishganda qalbim qanoat his qilib, qalbim minnatdorlikdan xo'shalik to'ldi degan o'xshash bir mazmunni shu jumlada aks ettirganligini biz his qila olamiz. Masalan, sizlardan qanaqki bilmadim, biz masalanga biz nima shunday qilqi bo'libmi biz Uyg'urlarda biz e'tiqodchilarga ait oz emasmi? Bo'libmi biz vatanda shunday qilqi 2-4 tal Uyg'ur bor e'tiqodchilarning ichida 2-4 tal biz o'zaro qalblarimizni ochib deyishalaymiz, Xudo haqida paranglashalaymiz, munozirlashalaymiz, Xudoga oid so'zlarni o'zaro deyishib, bir-birimizdan anglab shunday qilib shu qadar xo'shalik to'lmiz biz bir o'zaro ko'rishgan vaqtimizda shunga bir o'xshash e'tiqodchi degan qarindoshlarimizni kunlik biz shu vatan vaqtimiz shunday qilatdik. Toki bunga o'xshash o'zaro bir narsalarimizni tang bilishib, tang qilishib, ko'rishib, bir o'zaro bir yig'ilishga shu qadar kuch chiqaratdik-da burun. Yig'ilishib, o'zaro vaqtimiz bo'lsa yig'ilishib, duo qilishib, shunda Xudoga oid so'zlarni o'zaro qilishib, Xudo haqida so'zlarni qilishib, muqaddas kitobni o'zaro o'rganib, tahlil qilishib degan o'sha ashnaqa ishlarni qilatdik-da. Shunga biz bir-birimizni ko'rish uchun shu qadar tashnalik, bir-birimizni ko'rgan vaqtimiz tinish his qilib, xuddi bizning bir-birimizni ko'rgan vaqtimizda rasmiy shunga o'xshash Xudoni ko'rgandek xo'shalik, Xudoni ko'rgandek mehr muhabbat, Xudoning huzurida his qilgandek illiqlik, Xudoning huzurida his qilgandek tinchlik, shu xo'shalliklarni biz bir-birimiz bilan shunaqa his qila olganligimiz uchun shunga e'tiqodchi degan qarindoshlarimiz bilan ko'rishga shu qadar tashna bo'lardik. Bir paranglashga tashna bo'lardik. Shunga o'xshash bir-birimizni yuzini ko'rgan vaqtimizda toki Xudoni ko'rgandek shu qadar xo'shal bo'lardik. Shunga biz shunday bir xo'shallik, shunday bir huzur, shunday tinchlik biz e'tiqodchilar orasida aslında bir mehr muhabbet mevcut es qaladıqda. Lekin sirtda hozir chatda yashab qandaq tuyg'ularda, qandaq e'tiqodchilarga qandaq munosabatda bo'lganligini men bilmadim. Lekin biz Uyg'ur e'tiqodchilarining garchi biz har yerlarda bo'lsakmi, bizning hozir Əminimiz var, əgər nə qılmışıq, qulay var. Məsələn, sosial medialarda biz görüşələyimiz, torlarda biz uçuruşələyimiz, görüşələyimiz, paranlaşələyimiz, özlərə dərd döküşələyimiz. Çünki bizning öz aldın, bizning bir-birimizning dərdini, yəni bizning siz Uyğurning dərdini Uyğurdək to'g'ri tushunadigan, bizning barliq duch kelganlarimizni, barliq nimalarimizni bir-birimizga eslash qiladigan, tushunalaydigan faqat biz o'zaro his qila olamiz desak ham bo'ladi. Bizning musobirchiligimiz bo'lsin, bizning barliq azab oqibatlarimiz olsun, bizim keçirmişlerimiz olsun, bunlar eslash qila oladigan yenilam biz Uyg'ur e'tiqodchilar. Shuning uchun biz barliq nimalarni, ya'ni o'zaro bir-birimizning e'tiqodini mustahkamlashga, bir-birimizni tasalli berishga, rag'batlantirishga, Xudoning so'ziga tayanib, o'rnimizdan turishimizga, shunday yordam qilishimiz uchun, bir yig'ilishimiz, shunday ilhomlantirishimiz uchun mana bir nimalardan to'liq foydalansak ekan degan umidim bor. Shuning uchunmi biz Telegramda shunaqa munozara olsun, kanal har qanday savolinglar olsun, dersler deb qilsam, men qarasam bek savolga ko'nmadinglarmi yoki men tushunatamsizlar yoki hech nima tushunmay anglab qo'yatamsizlar, men bilmadim, lekin savolning munozara batlarimiz xeyli bo'ldi, nima bo'lib qoldi degan o'xshash. Lekin mencha biz e'tiqodchilar har vaqt shunaqa o'zaro savol so'rashib, Xudoga oid, Xudoga bo'lgan tashnaligimiz, Xudoga bo'lgan tushunchimizni cho'nqurlashtirish uchun
Xudoning so'ziga bo'lgan tushunchimizni cho'nqirlashtirish uchun shunday nimalardan foydalanib o'zaro savol so'rashib, o'zaro rag'batlantirishib qilsak, menimcha texmi yaxshi bo'ldi deganga o'xshash. Shunga o'zaro shunday bir nimalardan to'liq foydalansanglar texmi yaxshi deb qarayman. Qisqasi, shunday ya'ni Xudoning didorini, ya'ni yuzini ko'rganda, Xudoning yuzini ko'rgan deb bo'ldim degan o'xshash mazmun bor. Andan keyin ikkinchisi bo'lsa, ya'ni Yaqubning yana bir e'tiqod, ya'ni Xudoga aytgan so'z, ya'ni Xudo menga mehribonlik qilib kelmoqda, menga ehtiyoji bo'lganlarimning hammasini beg'ishladi deb turib, ya'ni Xudoning Yaqub ehtiyoji bo'lgan barliq hammasini beg'ishlab kelganligini aytdi. Bu yerda biz qaraydigan bo'lsak, Yaqub dastlabda Xudo bilan personal munosabat o'rnatgan vaqtida 28-bobda Xudo uningga ya'ni beshiga toshni qo'yib uxlagan vaqtida palampaydan ketayotgan farishtalar orqali ya'ni Xudoni ko'rgan dastlab personal munosabat o'rnatgan emasmi? Shu vaqtda Yaqub Xudoga nima deydi desa, "Sen mening yemak, ichmak, kiyim-kechak hammasini ta'minlasang, men senga e'tiqod qilmayman" degan o'xshash bir nima bilan qo'ygan emasmi? Hamda Xudo bu 20 yil jarayonida o'zining barliq muhtojliklarini shunday bir ta'minlagan, hammasini ta'minlaganligini bu yerda Asoga e'tirof qilayotgan. Yaqubning ana shu e'tiqodini ham Xudoga bo'lgan shu qadar shu Xudoning shu qilgan ishini bu yerda Asoga deganga o'xshash shunday bir guvohligini biz bu yerda ko'rib o'tamiz. Shunga o'xshash hamda buni 28-bob shu Xudoning personal Xudo bilan personal munosabat o'tkazgan Yaqub bilan hozir qandoq ya'ni personal munosabat o'tkazgandan keyin Yaqubning hozir qandoq o'zgarib, hozir Xudoga qandoq tayinib, Xudoni qandoq tunganligini, Xudoni qandoq cho'nqur tunishga manganligi, hozir qancha tunganligi aytmaymiz. Bularni biz izchil deb kelganga o'xshash, ya'ni shunday Xudoga bo'lgan shu qadar cho'nqur munosabatining o'rnatilgan Yaqub ekanligini biz ham bu yerda ko'ra olamiz. Andan keyin bular ya'ni Aso bilimi ayladi. Yaqub sen oldin menga ya'ni safarda charchab ketdi deb men qo'zg'atgandan keyin Yaqub hada ya'ni sukut yesiga berib lapaslarni qurdamas qurib aqdin Yaqubning ya'ni 18-oyatda 33-bob 18-oyatda Yaqub Paddan Aramdan Qanan rayonidagi Shekem shahriga amon-eson qaytib keldi deb shidirtikalik aytmaymiz bunba. Ham u yerda qurbonlik supasi yasab Al-Alohay ya'ni Al-Alohi Isroil deb turib, ya'ni Isroil ibodat qilgan Xudo deb nom qo'ygan aytmaymiz bunba. Bu yerda ikki narsani ko'ra olamiz. Ya'ni Yaqub Paddan Aramdan Qanan rayonidagi Shekem shahriga amon-eson qaytib keldi deylik. Ya'ni Xudoning va'dasida turib Yaqubni amon-eson yurtga qaytarib kelganligiga oid o'shandagi va'dasining Xudoning va'dasining qanday turganligiga aytmaymiz. Ya'ni 28-bob 15-oyat deganimiz, "Men seni amon-eson yurtga qaytarib kelman" deb personal munosabat o'rnatgan. Tunji qatim Yaqub bilan Xudoning personal munosabat o'rnatgan vaqtida Xudoning shunday va'da berganligiga aytmaymiz emasmi? Xudoning va'dasi qanday turganligiga aytmaymiz. Buning bu yerda qanday amalga oshirganligiga aytmaymiz. Buni bu yerda ko'ra olamiz. Andan keyin Yaqubmo shunga u joyda qurbonlik supasi yasab, u yerda Al-Alohay Isroil deb bu yerda endi Isroil ibodat qilgan Xudo deb o'zining Xudoga ibodat qilgan shu nimasini aytdi. Bu 28-bob ya'ni Yaqub bilan Xudoning ya'ni Xudo bilan Yaqubning personal munosabat o'rnatgan vaqtida Yaqub deyamiz, "Sen mening yemak ichmagimni, kiyim-kechaklarimni ta'minlab, meni amon-eson yurtga qaytarsang, vaqtda men senga mangu ergashman, men senga ishonman" degan o'sha so'zi bor 28-bob 21-oyatda. Shu bo'yicha, shu so'zi bo'yicha Yaqub Xudo oldida qilgan qasam bo'yicha Xudoga ibodat qilgan, ya'ni Xudoning nomini, ya'ni o'zi ibodat qilgan Xudoning nomida shu joyda qurbonlik supasi yasab ibodat qilganlik aytmaymiz bunba. Biz qaraydigan bo'lsak, endi bu yerda Yaqubmi shu Ibrohimmi shu konat davrlarda o'zlari nada tursa shu joyga qurbonlik supasi yasab Xudoga ibodat qilib, Xudoning nomini ulug'lagan aytmaymiz, bunlarni ko'rib o'talaymiz. Biz bu madaniyat hozirgi davomlashadi deyman. Masalan, islom musulmonlarmi nega bo'lsa masjid quradi degan o'xshash. Yahudiylarmi nada bo'lsa qaysi yerda o'zining jamoat kollektivi bo'lsa, o joyda sinagog quradi degan o'xshash. Endi bu sinagog ya'ni bir ibodat joyi qilgan joy Yahudiylar uchun bir muhim o'rin, chunki ular
kichigidan boshlab farzandlarni kichigidan boshlab Xudoning so'zida tarbiyalash uchun kichigidan boshlab masalan bizim kichik vaqtimizda shu 4-5 yosh vaqtlarimizdan boshlab shu nimaga kirib Qur'onni o'rganib ibodat qilishni o'rgangan bir ibodat qilgan nimalarimiz aslamalar bor. Shuna o'xshash bir yahudiylarni kichigidan boshlab farzandlarni Xudoning so'zi bilan tarbiyalashga ahamiyat berdi. Bular nada qildi desa, ana shuna sinagogda bularning maxsus shu farzandlarni o'rgatadigan hatto labbiylari nimalar bor degan o'xshash. Ya'ni Xudoning so'zi bilan farzandlarni Xudoning so'zi bilan tarbiyalashga markazga qilgan joyimi ahamiyat bergan joyimiz shu sinagog bo'lganga o'xshash. Shunga o'xshash bizmi nada tursak shu joyimizni Xudoga ibodat qilgan, Xudoning ibodat biz o'zimizning Xudoga ibodat qilgan shuna ibodat joyi qilib, Xudoga ibodat qilgan, Xudoning nomini ulug'laydigan, Xudoga ibodat qilgan shuna joy qilib yashaganimiz, ya'ni oilamiz bo'lsa, oilamizmi bir jamoat bo'lib kunda Xudoga ibodat qilib, Xudoning so'zini o'rganishga kuch chiqarishni shundoqla o'zimizmi yangi qarsak sizlarning tininglarmi Xudoning ibodat joyi degan o'xshash, bizning tinimizmi, biz har birimizmi Xudoning ibodat joyi bo'lgan o'xshash, o'zimizni, ya'ni Xudo turadigan, Xudomish qalbimizda taxt qilib o'ltirgan Xudoning joyini biz o'zimizni pak tutishga, o'zimizni Xudoga atashga, Xudoni ulug'lashga, o'zimiz orqali, ya'ni bizning orqali, bizning tinimiz bo'lsin, bizning mavjud bo'lgan har bir o'rnimiz bo'lsin, Xudoning nomini ulug'lashga, Xudoga ibodat qiladigan, Xudoga ulug'lik keltiradigan shunday ishlar qilishga biz kuch chiqarib o'zimizning Xudoyimizning, Xudoning qanday Xudo ekanligini biz o'zimizning hayotimizda, kunlik turmushimizda, har o'rnimizda, har tavalligimizda shunday Xudoga ulug'lik keltiradigan shunday bir e'tiqodchilardan bo'lishimizni tilayman. Ma'qul qarindoshlar, bugungi mazmunmu ko'p emas, lekin jiq mazmunlarni deganda qildik. Amsiga qarindoshlar, biz keyingi sonda ko'rishaylik. Ammolar Xudodan kelgan aql parozat, cho'nqur tushuncha, ro'shan qalb, shunday Xudodan kelgan tinch amallik va tasalli, rag'bat tilayman. Biz keyingi sonda ko'rishaylik. Ammolar omon bo'linglar.